Barchaga salom. Biz siz uchun hamma bajarib ko'rishni istaydigan fokuslarning siri haqida namoyish qilamiz. Bo'yin va zanjir. Dinamo ismli ko'z boylog'ich haqida eshitganmisiz? Bu britaniyalik nihoyatda uchar fokuschi. Uning har bir chiqishi ommaning hayratlariga sabab bo'ladi. Sinchkovlarda esa uning buni qanday qilganiga savollar tug'iladi. Va oradan bir necha yillar o'tgan bo'lishiga qaramay, uning fokuslari hanuzgacha o'ta kuchli tuyuladi. Masalan, mana bu bo'ynini o'ragan zanjirli fokus. Ta'sirchanlarni ekrandan uzoqlashishlarini so'raymiz, chunki bu juda ham yoqimli ko'rinmaydi. Diqqat bilan kuzating, fokuschi zanjirni yechyapti va vau, u naq terining ostida ekan va u yerdan terini jarohatlamasdan chiqib keldi. Ammo eng ajablanarlisi, zanjirda konfet bor ekan. Uni Dinamo barchaga namoyish qildi. Sehr boshqa narsa emas, ammo aslida barchasi ancha murakkab va shu sabab qiziq. Tushunganingizdek, trikdagi eng asosiy narsalardan biri unga qattiq tayyorlanish. Dinamoda qandaydir maxsus sirlari va maxsus materiallari bo'lsa kerak, ammo fokusni takrorlash uchun oddiy kanselyariya yelimi ham kifoya. Uni bo'yinga surtib, keyin zanjir yoki ipni bo'yinga qattiq bog'lanadi. Bu biroz yoqimsiz bo'lar, ammo sehr qurbonlik talab qiladi. Bir necha soniya va ip yoki zanjir tomog'ingizni kesib, naq teringiz ostidan chiqib keladi. Qiynalgan yuzni esdan chiqarmang, ammo konfetchi deb qolishi mumkin Sinchkov tomoshabin. Xo'sh, bu yerda barchasi ancha oddiy. Sizga ikkita konfet kerak bo'ladi. Birini namoyishkorona yeyish, ikkinchisini zanjirga qo'shib ushlab turish kerak. Ko'ryapsizmi? Chap qo'lda zanjir keragidan ortiqroqdek, ammo qolgan barchasi epchillik va mashqlar. Sigaret bilan fokus. Endi biz sizga ispan fokuschisi Mario Lopesning fokusini ko'rsatamiz. Bunday sigaret bilan xohlaysizmi yo'qmi? Chekishni tashlaysiz. Agar jiddiy aytsak, yigit sigaret bilan turli fokuslarni anchadan beri bajarib keladi va bekorga emas. Uning mahorati shunchaki qoyil qolarli. Chaqqon qo'llari esa tomoshabinlarni nihoyatda hayratga tushiradi. Biz ko'rsatadigan fokus uning eng mashhur fokusidir. Dastlab uning qo'lida yo'q joydan sigaret paydo bo'lib qoladi va u sigaretni tomoshabinlarga ko'rsatadi. Keyin u sigaretni burniga joylaydi va sigaretning uchi og'zidan chiqa boshlaydi. U bu ishni bir necha marta takrorlab, atrofidagilarni shokka tushiradi. Qanday qilib? Keling, ko'rib chiqamiz. Aslida, fokusning birinchi qismini bajarishga sehrgar avvaldan ikkiga bo'lingan sigaretni ishlatgan va burniga uning orqa qismini joylaydi. Old qismi esa sehrgarning qo'liga yashirilgandi xolos. Agar videoni orqaga qaytarsak, sehrgar eng boshidanoq qo'lini chap cho'ntagiga tiqqanini ko'ramiz. Aynan shunda u yana bir butun sigaretni chiqaradi. Ammo nega? Barchasi oddiy. Kichik bo'lakni u haqiqatda burniga joylaydi. Ikkinchi qo'li bilan berkitib esa og'ziga cho'ntagidan olgan butun sigaretni tiqadi. Biz ko'rgan boshqa narsalar, ya'ni u qo'li va tili bilan sigaretni aylantirishi mahorat bilan o'zlashtirilgan harakatlar. Buni-ku tushundik. Endi fokusning ikkinchi qismi bo'yicha savol. U sigaretni butunlay burniga joylashi. U qayoqqa ketdi? Siz ham sezmagandirsiz. Yana bir marta diqqat bilan qarang. Tomoshabinlar diqqatini chalg'itib, ko'zboylog'ich uni tezda qo'liga olib, cho'ntagiga solyapti. Hammasi juda yengil va oson. Aynan bizning diqqatsizligimiz va o'zining epchilligi bilan fokuschilar aqlimizni lol qoldiruvchi triklarni amalga oshirishadi. Sehrli Oreo pechenyesi. Siz Oreo'ni yoqtirasizmi? Albatta, uni kim yoqtirmaydi? Siz bu pechenyelarni odatda qanday yeysiz? Butunligicha tishlaysizmi? Yoki ishlab chiqaruvchi aytganidek, ikkiga bo'lib krem surtib yeysizmi? Yoki butunligicha og'zingizga tiqib, oila a'zolaringizga kuningiz qanday o'tganini aytib berasizmi? Sut bilan yeysizmi yoki kofe? Balki choy yoki sok bilandir. Aslida har xil yeyish mumkin va hatto ba'zilar uning kremini yeb, pechenyeni birlashtirib, qutiga solib qo'yadi. Qanday dahshatli va yomon qiliq. Ammo xavotirlanmang. Tajribali fokuschi yeyilgan kremni shunchaki bir necha soniya ichida ortiga qaytarib qo'yadi. Hech qanday sirli qo'l harakatsiz va hatto duolarsiz va sehrli tayoqchasiz.
krem xuddi yo'q joydan paydo bo'ladi. Ammo siz sehr joduni tushunsangiz, shunchaki havodan hech nimani yaratish mumkin emasligini bilasiz. Bunday qoida doim ishlaydi va bu holat ham istisno emas. Lekin bunday trikni Oreo bilan emas, oddiy pechenye bilan qilsangiz, krem o'rniga biroz marshmallow qo'ying. Yesa bo'ladigan rekvizitni hatto tayyor holda ham sotib olsa bo'ladi. Ammo siz hali xarajatga tayyor bo'lmasangiz va boshlovchi fokuschi bo'lsangiz, unda barchasini qo'lda bajarishga to'g'ri keladi. Bu o'ylaganingizdan ko'ra ancha oson. Axir marshmallow juda yumshoq. Bu esa pechenyeni qisganda uning orasida hech nima qolmagandek ko'rsatadi. Keyin bosimni sekin bo'shashtiriladi va u sehrli tarzda yana pechenye orasida paydo bo'ladi. Tanga bilan fokus. Fikrimizga qo'shiling. Eski va qadrdon tangali fokussiz fokus haqida gaplashib bo'ladimi? Dinamo ham buni tushunadi va shu sabab tanga bilan xuddi haqiqiy sehrgardek muomala qilishni o'rgangan. Barchasi oddiy. U tangani aylantiradi, u stol bo'ylab naq fokuschiga qarab yuradi va shu soniyada tanga polga tushib ketishiga hozir bo'lganda, Dinamo uni birdan barmog'i bilan ushlab oladi. Tanga xuddi hech nima bo'lmagandek aylanishda davom etadi. Ajoyib chaqqonlik, ammo bu yerda faqat epchillik kamlik qiladi. Bunday trik qattiq mashqlarni talab etadi. Diqqat bilan qaralsa, fokuschining ko'rsatkich barmog'i qolganlaridan farqli ekanini ko'rish mumkin va bu bekorga emas. Chunki rekvizit juda muhim. Dinamoning fokusini qaytarish uchun bir vaqtda ikkita tangaga ega bo'lish kerak. Oddiy va noodatiy, drill bilan teshilgan tangaga. Bu teshikka ingichka sim bog'lanadi. Uni yasama barmoqqa bog'lanadi yoki skotch bilan barmoqqa yopishtiriladi. Endi tanga barmog'ingiz ustida tushib ketmasdan aylanaveradi. Bu hammasi emas. Endi bir tangani ikkinchisiga kerakli paytda almashtirish qoldi. Buning uchun stolni o'zi tomonga, tangaga yo'nalish berish uchun biroz egish kerak. Tangani aylantirib, u qirraga yaqinlashganda barmoqqa yopishtirilgan boshqa tangani aylantiriladi. Tanga yopishtirilgan qo'lingizni stol ostiga tiqishni unutmang. Xo'sh, uni kerakli paytda ko'tarish qoldi va fokus tayyor. Aytgancha, simdagi tanga bir pasta to'xtaydi va effektni kuchaytirish uchun uni labga olib borib, biroz puflash kerak. Kaptarlar qafasi. Britaniya talantlarini izlaydi shousining 8-epizodida kanadalik fokuschi Darcy Oak tomoshabinlarni kaptarlar bilan bir necha fokus ko'rsatib, ularni lol qoldirdi. Uning omma mehrini qozonganini YouTube'dagi videosining 72 milliondan ortiq ko'rilgani va keyingi chiqishlarida zal liq to'la bo'lganidan bilish mumkin. Bu fokuschi yengiga istalgan narsani joylashi mumkin. Kaptarmi, qafasmi va hatto insonni ham. O'z chiqishlari bilan u millionlarni hayratda qoldirib, aqllarini lol qilib qo'ydi. Darcy fokus bilan juda yoshligidan shug'ullanadi. 16 yoshida u sehr bo'yicha jahon chempioni deb tan olingan. Tasavvur qila olasizmi? Ishonish qiyin. Keling, fokusimizga qaytamiz. Eng oddiysi qushlar bilan bo'lgani edi, ammo qafas qayerdan paydo bo'ldi? U qanday qilib ikkiga bo'lingani hanuzgacha jumboq. Bu trikning sirini bilish sizga qiziqmi? Unda diqqat bilan eshiting. Darcy qo'lida ushlab turgan bu narsa flesh qog'ozdir. Undan fokuschilar olovli uchqun chiqarishda foydalanishadi. Bundan tashqari, siz diqqat bilan qarasangiz, yigitning o'ng qo'li ortida turibdi va aynan shu lahzada u yig'ma qafasni asta yengidan chiqaradi. Qizig'i shundaki, yorqin olov yona boshlaganda, sehrgar shiddat bilan qafasni chiqaradi. Bunday harakatlar tomoshabin uchun sezilarsizdir. Buni tushundik, ammo ichida ikki qush bor qafasni qanday qilib ikkiga bo'ldi. Buning uchun Darcy ortiga yashirilgan yig'ma qafasni olar ekan. Bu payt yana olovli uchqun yonadi. Shunchaki chaqqon qo'llar. Ammo to'xtang, savol. Qanday qilib ikkinchi qafasga ham qush tushib qoldi? Nahotki u shuncha payt sehrgarning ortida bo'lgan. Aslida barchasi juda oddiy. Diqqat bilan qarab, siz birinchi qafasda rezina qush borligini ko'rishingiz mumkin. Barchasi mohirona va juda oddiy. Boshning qulashi. Bunga ishonish qiyin, ammo shunday aqlsiz trikni ham osongina tushuntirish mumkin. Bu fokusning mazmuni, fokuschi sahnaga chiqadi va to'satdan uning boshi ko'ksining o'rtasigacha osilib qoladi. Aql bovar qilmas. Keyin hayratlangan omma
uning boshini chap qo'li bilan ushlab turganini ko'radi. Keyin u boshini o'rniga joylaydi. U buni qanday qiladi deb so'rarsiz. Hozir bilib olasiz. Bu trikni bajarish uchun fokuschi tanasini to'liq yopadigan uzun plash kiyadi. Yana yoqali uzun tugmali qora ko'ylak va kostyum. Agar kostyumning ichiga qaralsa, sehrgar shunchaki oddiy ilgich va skotch bilan yopishtirilgan ikkita yog'och tayoqni birlashtirganini ko'rasiz. Ilgich yelkada ishonchli yashiriladi. Tayoqchalar esa kerakli vaqt kelgunicha fokuschining oldida bo'ladi va u chiqishi bilan fokuschi o'ng qo'li bilan tayoqchalarni yuqoriga ko'taradi va plash ilgichda osilib qoladi. Bu payt u boshini pastga tushiradi va qo'li bilan dahanidan ushlab qoladi. Aslida u boshini uchburchakning burchagiga tushiradi. Tryuk ishonchli chiqishi uchun sehrgar tayoqchalarni pastga tushirib, plashni yelkasiga tushirib, boshini joyiga qaytaradi. Agar buni tez bajarilsa, tomoshabinlar rostdan ham bosh bo'yindan uzilib tushdi deb o'ylashadi. Bu fokusda eng muhimi tomoshabinning voqeaga tayyor emasligi va fokusning qo'qqisdan bajarilishi. Shunda u sezgirlikni yo'qotadi va sahnadagi inson harakatlarini ilg'amay qoladi.